Assalomu alaykum, azizlar. Mana shu avtomobilimiz sotiladi. Yili 1991-yil. Hozirda bu avtomobilimiz gaz, benzin holatda, документальный. Bu avtomobilda dizel holatda qolgan. Buni narxini 5000 dollar deyapmiz. Manzil Namangan viloyati, Pop tumani. Telefon nomerimiz 99 465 52. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Variant barter yo'q, faqat naqdga sotiladi. Toyota Land Cruiser, dvigatel benzinli. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar.